Hammalarga assalomu alaykum jigarlarim, do'stlarim, tinchmisizlar, bo'lyaptimi? Ishlaringiz qanday? Bolalar o'tib ketgan Hayit bayramlaringizni tabriklab o'taman. Bolalar kattalar aytgandek qorong'ulik abadiy emas. Men sizlarga zo'r yangiligim bor. Qanday yangiligim desalaringiz, bolalar video davomida ko'rasizlar. Bolalar, men sizlar uchun zo'r bot topib qo'ydim. Men o'zim ham o'sha botdan foydalanaman. Qanaqa bot desa, texnologiya va katta yuklar va AirPod olishingiz mumkin. Bu bot haqiqatdan ishlaydi bolalar. Mana esportlargacha borib turibdi. Men shu botlardan olaman. Bular shaxsiy o'zimizda O'zbekiston blogerliklaridan chiqarilgan. Video davomida ko'rasizlar bolalar. Buni ishlatishni men sizlarga o'rgataman, hamda bir kunda AirPod olishni ham o'rgataman. Ham sizlarga yaxshi akontlaringizga blokadan qo'yib qo'yadi. Men bolalar vaziyatni o'shundan adashmasam 200 chiqazib oldim bolalar. Bolalar u botda hech qanday kanalga a'zo bo'lmasdan xohlasam bolalar aytgancha bu meni Allohdan berilgan o'z ovozim bo'ladi. Bolalar shuni bilib olinglar. Prosta men birovlarning ovozini qo'yuvdim. Ularga chiqdi, mana o'zimning haqiqiy ovozimni ayta olyapman. Qani sizlardan like kutaman.